Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Arashan va Hisor ishqibozlari va bizni kanalimizni ashaddiy muxlislari, bizni tasodifiy ko'rib turgan aziz obunachilar. Xudo xolasa bugun haftani juma kuni hammamizga ulug' ayyom kun muborak bo'lsin deya biz videolarimizda yana o'sha arzonchi, оптом chi Husanboyda xonadoniga yetib kelganmiz. Akalar, videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa sizlarga bundan-da zo'rlarini chiqarishda xudo xolasa to'xtamaymiz. Bugungi partiyalarimiz xudo xolasa Arashan, Edilboy hamma partiyadan bor ekan. Xo'p, bularni soni serob ekan akamizda, qo'ylarimiz serob ekan. Xudo xolasa birma-bir bir boshdan partiya-partiya qilib chiqaverishga xudo xolasa chiqaveramiz akalar. Sizlardan bittadan like, kommentariyaga yaxshi izohlar qoldirib tursalaring, mana Husanboy ukamizni oldilariga kelganmiz. Husanboy, hormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamasdan. Ha, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Aka, xudo xohlasa keldi. Sanog'i yo'q qo'ylar. Sanog'i yo'q qo'ylar keldi. Ha, sanog'i yo'q aka. Xudo xolasa bugun nechi partiya? Bugunga bir ikki partiya chiqaramiz, Asror aka. Ikki partiya. Qo'ylar soni serob ekan a? Qo'ylar soni serab kelishaveradi. Ustida ham savdo qilaveramiz. Ustida ham savdo qilaveramiz, Asror aka. Xudo xolasa qo'ylarni zo'rlaridan yetib kelibdi akalar. Tavsiya qilaman, olinglar. Mana akalar uzoqdan ham ko'rsatyapman qo'ylar, lekin haqiqatdan yirik va haybat so'g'lilar ekan. Husanboy, bularni soni nechta? Soni 31 ta, Asror aka. 31 ta. Xo'p, bular qayerdan yetib keldi, Husanboy? Qirg'izistondan, Asror aka. Mana qaytaramiz endi. Qirg'izistonni qaysi shahridan, Husanboy bular? Bishkek. Bishkek. Bishkek bular qanaqa, Husanboy? Bular bo'g'oz, qisir, Bo'g'oz, Asror aka, xudo xohlasa Voy, jonivorlar. Hammasini kiyash. Hammasiniki yash. Akalar, bittadan like bosing aka, bitta kashtanni zo'ridan ham bor ekan akalar mana. Qo'ylar dalani aytishligiga hammasi yelin tashlab qorin qo'zg'ab qolibdi akalar mana qo'ylar qarang aka, tug'ishga yaqin aka qo'ylar. Hammasi. Akalar mana. Bittadan like arziydimi akalar? Qo'ylar qaranglar. Hammasi qorin tashlab. Asror aka hali bular. Tushunmadim. Pardozi ham qilingan. Pardozi ham qilingan yo'q. Akalar, qo'y qaranglar aka, hammasi yelin qo'zg'ab, xudo xolasa bu yerda soni 31 ta dedingiz a? Soni 31 dona. Soni 31 dona. Xo'p, Husanboy, bularni bo'g'ozligi qanaqa? Bo'g'ozligi bo'g'oz, Asror aka, hammasi. Hammasi bo'g'oz, hammasi bo'g'oz. Bularni yosh oyligini aytdik, 4 tish, 6 tish dedingiz. Akalar uzoq yurganlar, akalar juda qorin savaribdi, akalar qo'ydi. To'g'risi gap, uzoqdan video qilyapsiz, oldiga o'tib olsangiz yaxshi bo'lardi. Qo'ylarni akalar uzoqdan video qilib beryapsiz, to'g'risi gapda qo'ylar lekin hammasi charchovi ham chiqmagan. Akalar mana bir boshdan qo'ylar ko'rsataylik sizlarga. Kalla boshlari hammasiniki toza narsalar akalar mana. Mana qo'ylar lekin qorin tashlab akalar juda mana oldin ana bir eli bir qo'ylardi. Qirg'iziston Beshkek. Husanboy, bitta ikkita hamda ushlab ko'rsatib berasizmi? Ash kashtan juda yoqdi menga. Kashtanga ishqiboz oldim, to'g'risi gap. Akalar bitta bo'ydoqni to'g'risi gap kuchi yetmaydi. Qo'yda qarang akalar. Jonivor. Ammo semizligi ham, badani ham bir 100 kilo yog' bu yog'ida, to'g'risi gap akalar. Lekin telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Qo'ylar ajratgan sari chiqaverar ekan akalar. Bo'g'ozligi ham naq. Kalla boshlarini ham bir ko'rsatingchi. Tishlarni ham ochib ko'rsatib qo'yasizlar birolar, ha? Mana Asror. Ana akalar, 4 tish, 4 tishdan 6 tish o'tyapti. Bir ikkalarni ham ko'rsatib qo'ying. Bir ikkala akalar mana Qirg'iziston birka akalar, bularni faqat Qirg'izistonda uradi. Husanboy, Asror aka. bularni oldi qochdi qilmaylikda. Akalar mana qo'ylar haqiqatdan lekin o'ta yirik, yaxshi narsalar sog'liqlar ekan. Mana akalar qo'ylar lekin mashina kelaverib ham, ammo yo'l asfalt bo'lgan ekan, tinmay mashina kelyapti. Qo'ylarni to'g'risi gap ko'rib ko'z quvnaydigan qo'ylardan kelibdi akalar, to'g'risi gapda akalar. Qo'ylar hammasi zo'r. Badan boshlari ham chiroyli narsalar akalar. Bu jonivorlar hammasi yelin qo'zg'ab. So'ng mash qo'ydan bir ushangchi. Mash qo'yga ham ishqim ketdi. Qo'y haqiqatdan mana shu bolani ham bo'yi bir yetimish akalar. Lekin qo'yni ham bir alay qo'l urasizlar, to'g'risi gapda mana aka bo'yliqlari hamma yoq qizarib yotibdi, yelinlar qo'zg'ab qo'ygan. Qidirsa chiqaveradi. Qidirsa chiqaveradi. Qo'ylar oldi ham o'ta keng ekan akalar, to'g'risi gapda. Hammasi zo'r ekan. Aka, Husanboy endi bularni Bir joyga narxini aytamizmi yo mana shu qo'yam, akalar, bodamgul qo'yam o'ta zo'r ekan. Oldin to'singchi. Ko'chani ichiga kirasan, ko'chani ichiga. Oldiga o'tib oling. Qo'ylar, akalar, charchovdan chiqib qolibdi, hammasini tikillab yuribdi, akalar. To'g'risi gapda, lekin qo'ylarni ko'rib o'zim ham ishqiboz bo'ldim, to'g'risi gap. Olib tashlang, akalar, tavsiya beraman. To'g'risi gapda, aka, bular bittada oldi, bola shu qo'ldan bo'lsa narxi 10 millionga chiqadi. Tishlar yosh, hammasi qorin tashlab, yelin tashlab, akalar, to'g'ri. Husanboy, bularni terib oldingizmi, optim oldingizmi? To'singchi oldini? Aka, bular optim olingan. Optim olingan. Hammasi bir qo'ra. Hammasi bir qo'ra. Hammasi bir qo'ra. Hammasi bir qo'ra, bo'ldi. Mana qo'ylarni ko'rsataylikchi. Bular uncha shoshilik qilyapti, akalar, qo'ylar, lekin xo'p, bularni bitta-bitta video qilib ber desa ham video qilib beraverasiz, a? Beraveramiz. Bitta-bitta video ham qilib beraverasiz, a? Video qilib beraveramiz, aka. Telefon Xo'p. bo'lsin, mana shu deyishsin. Mana shu deb skrinshot qilib, akalar, tashlab bersalar ham video qilib ham o'lchab ham, bo'y boslar o'lchab ham tashlab berishaveradi. Xo'p. Akalar, mana. Xo'p, Husanboy, endi bularni narx navosiga kelsak. Bularni bir joyga narxini aytasizmi? Aytamiz, xudo xohlasa. Nechi puldan, Husanboy, bular bir joyga narxi necha yurgizguncha qo'yiladi? Narxini Asror aka, bularni oldi qochdi qilmaymiz. Aha. 8 milliondan dastlabki hamma chiqaveramiz. Yo'q, 8 milliondan, Husanboy, qo'ylaringiz lekin tortadi-yu, bizning kanalimiz yangi, bilasiz. Xudo xolasa chiroyli qilib, chiroyli narxda qo'yib bersangiz, xudo xolasa obunachilarimiz ham olib, boqib, tug'dirib, maza qilib, halay qilishadi. Endi ko'rsatib qo'yaman. Yelinini. Voy jonivor, akalar. Ammo bu boladan ajramagan. Mana, akalar. Boladan ajrab boshqa qilmagan. Qo'ylar changitib bor ekan, ammo bular. Xo'p, Husanboy, Asror aka. bularni boladan qilib biz ham so'raymiz, to'g'risi gap. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa, Shunday, Asror aka. men ham obunachilar tomon bo'laman-da. Bularni Husanboy, to'g'ri ichida sotadigan bo'lsangiz, uncha 8 million deyapsiz, 8,5 million sotadigan qo'ylaringiz ham bor. Yo'q emas. Lekin ammo yo'lida aytsangiz, Hammasini bir joyga olsin, Asror aka, yengil qilib beraman. Yengil qilib berasiz. Yengil qilib beraman. Laykni bosib obunani. Akalar, to'g'risi mashina kelib, mashina o'tib talay qo'yapti, akalar, to'g'risi video uzilib-uzilib qolyapti, ammo xafa bo'lmaysizlar. Endi tushunmovchiliklar bo'lib turgan bo'lsa, akalar, oldindan uzr. Xo'p, Husanboy, aka, bularni narxini yengilroq qilib chiqarib bering. Bir joyga bo'ladigan qilib. Oldi Gapir. qochdi qilmaymi? Ha. 200 mingdan o'taman mana. Biz ham oldi qochdi so'ramaymiz. 6 million 900 mingdan pul berishadi. Yo, Asror aka. 6 million 900 ming so'mdan. Yaxshi narx qo'ydim hozir. Men ham yaxshi narx aytdim ammo. 800 ming so'mdan. 7 million 800 mingdan to'g'ri aytyapman ichida. Sotadigan bo'lsangiz, to'g'risi gap 8,5 million sotadigan qo'ylaringiz ham bor. Hozir o'sha kashtangiz ham katta qo'y. Men o'zim ham shuni ichida yuraman, lekin yengilroq qilib beraman. Bo'ldi, Asror aka, laykni bosib tursin, 7,5 milliondan. Yo'q, 7,5 milliondan to'g'risi gap qo'ylaringizni olisha olmaydi. Buni yo'lida qilib bersangiz, akalar, mana mashina aytganimdek mashinasi berib, mashina o'tib turibdi, akalar, ammo xafa bo'lmaysizlar. Endi har xil odam bor, akalar, ko'cha seniki emas deydigan odamlar ham ko'p-da. Husanboy, buni bonus qilib bera olasizmi? Oldi o'tin. Asror aka, o'z narxini xohlasa yerida qilib beraman, o'zi Bonusni yo'lda qilib berasiz. Bonus yo'lda qilib beraman. Mashina kelib ezib yuboryapti, akalar. Mashina tinmayapti, akalar. Xuddi hammani haligi ish qo'shmaganday haligi bo'lib turibdi. Kim Husanboy, bularni короче biz ham oldi qochdi qilmaymiz. 7 milliondan pul berishadi. Ichida bitta bonus qilib berasiz. Yo'q, Asror aka. Ichida bitta bonusi buni. Biz ham biz kanalimiz yangi bitta bonus qilib berasiz. Mana 30 bitta hani bitta joyga olsa 30 tasi bo'lsa 7 milliondan pul berishasiz. Xursandmisiz? Yo'q, Asror aka, mana 100 mingdan o'tdim. 7 million 400 mingdan bo'ldi. 7 million 400 mingdan. Bittasi bonus shunda ham. Bittasi bonus. Oldi qochdi qilmaymiz. Bundan bo'ladi, Asror aka. Oldi qochdi qilmaymiz. Bo'pti, gapni eshitdim Husanboy. 7 million 100 mingdan beramiz. Optimiga bitta ichida bitta bonus qilib berasiz. Xursandmisiz? Yo'q, Asror aka. Ha, Kam bo'lib qoladi o'zi hozir. Ammo endi to'g'ri, endi qo'ylaringiz ham yaxshi-yu. Yomon deganimiz yo'q, lekin pul ham yaxshi bo'lyapti, Husanboy. 7 million 100 mingdan ichida bitta bonus bilan qilib berasiz. Kanallarda chiqyapti akalar, to'g'risi gapni o'zimiz ham tomosha qilamiz, oldi o't. O'zimiz ham tomosha qilamiz aka, lekin buni ichida to'g'risi gapda 10-15 kuncha tug'adigan qo'ylar ham bor. Yo, tushundim, siz ham sotasiz. Biz оптом iga so'rayapmiz-da, akalar, mana kashtan qo'ydi ham qaranglar. Mana akalar. O'ta uzun zo'r narsalar ekan. Bo'ldi, keyin Asror aka. 31 tani hammani bir joyga olsam 17 million 300 mingdan sotdim aka. 7 million 200 mingdan pul berishadi, доставка qilib 31 tani Yo, bitta joyga chiqarib beradi. Yo, bo'ldi. Videoni uzaveramiz, saytida uzaman. Yo, 7 million Asror 200 ming aka. so'mdan bir joyga berasiz, ichida bitta bonusga. Sotdim aka. Bor baraka akalar, ulgurib qolamiz. Tez omon akalar. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, tez telefon qilib qo'ylarni tez olib qo'yinglar akalar. Arzon bo'ldi. Ichida 30 bitta 30 ta pul sanaysizlar akalar. Qo'ylar yetib boradi. Xudo xohlasa qo'ylar akalar arziydigan pul bo'ldi. Xo'p akalar, shu bilan partiyalarimiz o'z nihoyatiga yetadi akalar. Kunlari xayrli va barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni tugatamiz. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin akalar. Xudo xohlasa bunaqa bizni qo'llab-quvvatlab tursalar akalar, bunaqa narsalardan chiqarishda biz to'xtatmaymiz. Akalar, qo'ylar lekin yaxshi narsa degan. Husanboy. O Asror aka like bossin obunachilar. Aha. Telefon qilsam buni sanag'i yo'q, uyda ham bor. Uyda ham bor. Uyda ham bor. Hozir video ham so'zilib ketib qoldi, shunga to'xtatyapmiz. Xudo xohlasa ertaga ularni ham chiroyli qilib videosini qilib, Xudo xohlasa telefon qilib kelsa yana o't berasizmi? O't beramiz Asror. O't berasiz-a? O't beramiz. Bo'ldi. Akalar, kanalga bittadan like bosib, obuna bo'lib, akalar bizni kuzatishda to'xtamang. Xudo xohlasa zo'rlari hali oldinda, zo'rlaridan chiqarib berishga akalar hammamizga nasib qilsin. Hammalaringni chorvalaringga Alloh baraka bersin akalar. Shu bilan videolarimiz yakunlandi.